Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugungi brifingda adil sudlovni amalga oshirish, fuqarolarning huquq va erkinliklarini himoya qilish borasida Surxondaryo viloyat jinoyat ishlari bo'yicha sudlar tomonidan 2023 yilning birinchi yarim yilligi davomida amalga oshirilgan ishlar bo'yicha ma'lumotlar beriladi. Jumladan, jinoyat ishlari bo'yicha sudlar tomonidan 2023 yilning birinchi yarim yilligi davomida 2357 nafar shaxsga nisbatan 1687 ta jinoyatchi mazmundan ko'rib tamomlangan bo'lib, jinoyatchilar o'tgan yilga nisbatan 297 ta yoki 17.6% ga ko'paygan. Ushbu davrda 132 ta sayyor sud majlislari o'tkazilgan bo'lib, bu jami ko'rib tamomlangan ishlarning 7.8% ini tashkil etadi. Jinoyatlarni oldini olish maqsadida jinoyat sodir etilishiga yo'l qo'ygan va shart-sharoit yaratgan shaxslarga nisbatan 802 ta yoki 47.48% jinoyat ishlari bo'yicha xususiy ajrimlar chiqarilgan. Jinoyat ishlari bo'yicha viloyat, tuman, shahar sudlari tomonidan birinchi bosqich sudida yakunlangan jinoyat ishlaridan joriy yilning birinchi yarmida jami 596 nafar shaxsga nisbatan 332 ta jinoyat ishlari viloyat sudining apellyatsiya instansiyasi sudida mazmunan ko'rilgan. Shundan 387 nafar shaxsga nisbatan 215 ta jinoyat ishi bo'yicha sud hukmi o'zgarishsiz qoldirilgan. Shundan 387 nafar shaxsga nisbatan 215 ta jinoyat ishlari bo'yicha sud hukmi o'zgarishsiz qoldirilgan. Qolgan 177 nafar shaxsga nisbatan 91 ta jinoyat ishi bo'yicha chiqarilgan sud qarorlari o'zgartirilgan. 15 nafar shaxsga nisbatan 12 ta jinoyat ishi bo'yicha sud qarorlari bekor qilingan. Sudlar tomonidan ushbu davrda 4 nafar shaxs birinchi bosqich sudda oqlangan, 5 nafar shaxs apellyatsiya bosqichida jinoyat ishi Jinoyat protsessual kodeksining 83-moddasiga asosan tugatilgan, ya'ni reabilitatsiya qilingan. 252 nafar shaxs qamoqdan ozod qilingan, 640 nafar shaxslarga Jinoyat kodeksining 57-moddasi qo'llangan holda qonun sanksiyasi nazarda tutilgan, eng kam jazodan ham yengilroq jazo tayinlanib, insonparvarlik tamoyillariga amal qilingan. Joriy yilning 1 yarim yilligida viloyat sudlari tomonidan jami 595 ta og'zaki huquqiy targ'ibot ishlari o'tkazilgan. Shundan 396 marotaba aholi o'rtasida, 126 marotaba korxona va tashkilotlarda, 73 marotaba o'quv muassasalarida o'tkazilgan. Ommaviy axborot vositalarida jami bo'lib 316 marotaba chiqishlar qilingan. Shundan radioda 13 marotaba, televideniyada 38 ta, gazetalarda 35 ta, veb-saytlarda 228 ta chiqishlar qilingan. Ushbu davrda Surxondaryo viloyat sudiga O'zbekiston Respublikasi prezidentining virtual qabulxonasi va O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi orqali, shuningdek O'zbekiston Respublikasining joylardagi xalq qabulxonalaridan, bundan tashqari jismoniy yuridik shaxslarning vakillari tomonidan jinoyat ishlari bo'yicha 1564 ta murojaatlar kelib tushgan. Hisobot davrida sud raislari tomonidan sayyor qabullarda va bevosita idoralarda 827 ta nafar shaxslar jismoniy yuridik shaxslar qabul qilingan bo'lib, viloyat sudi raisi, rais o'rinbosarlari va sudyalari hamda tuman sudi raislari shaxsiy qabulda bo'lgan. O'tkazilgan tahlillar bo'yicha statistik ma'lumotlarga ko'ra, sudlarga jismoniy va yuridik shaxslarning vakillari tomonidan umumiy mazmundagi jami 18 ta murojaatlar kelib tushgan. Ayollarga nisbatan joriy yilning 1 yarim yilligida 302 nafar shaxsga nisbatan 238 ta jinoyat ishi ko'rib mazmuni ko'rilgan. O'tgan yilga nisbatan 85 ta yoki 28.14% shaxsga ko'paygan. Shundan 41 shaxsga nisbatan ozodlikni mahrum qilish bilan bog'liq bo'lgan jazo tayinlangan bo'lsa, 261 nafar shaxsga nisbatan ozodlikni mahrum qilish bilan bog'liq bo'lmagan jazo tayinlangan. Ushbu davrda voyaga yetmaganlarga nisbatan 91 nafar shaxsga nisbatan 72 ta jinoyat ishi mazmunan ko'rib tamomlangan. O'tgan yilga nisbatan 23 shaxsga yoki 25.2% ga ko'paygan. 6 nafar shaxsga nisbatan ozodlikni mahrum qilish bilan bog'liq bo'lgan jazo tayinlangan, qolgan 85 nafar nisbatan ozodlikni mahrum qilish bilan bog'liq bo'lmagan jazo tayinlangan. Yoshlarga nisbatan ushbu davrda 947 nafar shaxsga nisbatan 735 ta jinoyat ishlari mazmunan ko'rib tamomlangan. O'tgan yilga nisbatan 139 ta yoki 14.6% ga ko'paygan. Shundan 195 ta shaxsga nisbatan ozodlikni mahrum qilish bilan bog'liq bo'lgan jazo tayinlangan bo'lsa, 752 nafar shaxsga ozodlikni mahrum qilish bilan bog'liq bo'lmagan jazo tayinlangan. 60 yoshdan oshganlarga nisbatan joriy yilning 1 yarim yilligida 74 nafar shaxsga nisbatan 69 ta jinoyat ishi ko'rib mazmunan tamomlangan.
o'tgan yilga nisbatan 33 shaxs yoki 44.5 foizga ko'paygan. Shundan 5 nafar shaxsga ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lmagan jazo tayinlangan bo'lsa, 69 nafar shaxsga esa ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lmagan jazo tayinlangan. Ma'muriy ishlar bo'yicha quyidagilar ma'lum qilinadi. Surxondaryo viloyatining jinoyat ishlari bo'yicha sudlar tomonidan ushbu davrda 18.364 nafar shaxsga nisbatan 14.964 ta ma'muriy ish mazmundan ko'rilgan, tamomlangan bo'lib, ma'muriy ishlar o'tgan yilga nisbatan 2663 taga yoki 17.179 foizga ko'paygan. Ma'muriy ishlar bo'yicha 711 nafar shaxsga nisbatan 407 ta ish mazmundan ko'rilgan. Shundan 410 nafar shaxsga nisbatan 209 ta ma'muriy ish bo'yicha sud qarorlari o'zgarishsiz qoldirilgan. 71 nafar shaxsga nisbatan 51 ta ma'muriy ish bo'yicha chiqarilgan sud qarorlari o'zgartirilgan. 230 nafar shaxsga nisbatan 147 ta ma'muriy ish bo'yicha sud qarorlari bekor qilingan. Jami ko'rilgan ishlar yuzasidan 5561 ta ish bo'yicha 6287 nafar shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 33-moddalari qo'llangan. Bundan tashqari 1883 ta ish bo'yicha 2532 nafar shaxsga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 21-moddasi tartibida ogohlantirish berilgan. Ma'muriy huquqbuzarlik alomatlari mavjud bo'lmaganligi sababli 68 ta ish bo'yicha 87 nafar shaxsga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 271-moddasi 1-bandiga asosan harakatdan tugatilgan. Ma'muriy huquqbuzarlik alomatlari bartaraf etilganlik sababli 203 ta ish bo'yicha 203 nafar shaxsga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 271-moddasi 10-bandiga asosan harakatdan tugatilgan. E'tiborlaringiz uchun rahmat.